Har qanday korxonaning muvaffaqiyatli rivojlanishi uchun kadrlarni tanlash, o'qitish, baho berish va rag'batlantirish muhim sanaladi. Chunki xodim o'zi faoliyat yuritayotgan tashkilotning maqsadlari yo'lida mehnat qiladi. Rag'batlantirish esa sarflangan vaqt, kuch-quvvat, aql-idrok o'rnini to'ldiradi. Kuni kecha Olmaliqkon metallurgiya kombinatining sanoat temir yo'l transporti boshqarmasi ichki qo'riqlash xizmati xodimlari uchun ma'naviy-ma'rifiy tadbir tashkil etilib, unda sohada samarali mehnat qilib kelayotgan bir guruh xodimlar rag'batlantirildi. Tadbirda Olmaliqkon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisining xodimlar va ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Sadi Shermatov, transport va logistika bo'yicha o'rinbosari Rustam Sanoqulovlar ishtirok etishdi. Ma'lumot o'rnida, 2020-yilning 16-noyabrida Olmaliqkon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisining 1152-son buyrug'iga asosan kombinat idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmatining tashkiliy tuzilmasi, ichki qo'riqlash xizmati tashkil etilgan edi. Xizmatning asosiy vazifasi esa tovar moddiy boyliklar butligi va xavfsizligini ta'minlash, ishlab chiqarish binolari, ma'muriy maishiy korpuslar, yordamchi va xo'jalik inshootlari, fuqarolar va ishchi xodimlar hayoti va sog'lig'iga xavf soluvchi vaziyatlarning oldini olish va boshqalardan iborat etib belgilangandi. Sanoat temir yo'l transporti boshqarmasi ichki qo'riqlash xizmati xodimlari uchun tashkil etilgan tadbir avvalida boshqarma rahbari vazifasini bajaruvchi Sirojiddin Manazarov so'zga chiqib, soha xodimlarining mehnatini alohida e'tirof etib o'tdi. Yana bir bor fırsatdan foydalanıp ichki qo'riqlash xizmati xodimlarimizni 2 yillik sanasini munosabati bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Ularga oilaviy tinchlik, xotirjamlik, ishlarida omad tilayman. Tadbir davomida sanoat temir yo'l transporti boshqarmasi rahbarining topshirig'iga asosan o'z mehnati bilan boshqalarga o'rnak bo'lib kelayotgan ichki qo'riqlash xizmatining bir guruh xodimlari kasaba uyushmasining qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlanishdi.